Bu omborni manzili qayerda deydiganligi, directga "arzon ombor" deb yozsanglar, личка larga o'zim tashlab beraman. Assalomu alaykum, foydali xarid obunachilari. Bugun biz o'sha yana arzon ombordamiz. Bu arzon ombordagi tozalovchi vositalarni qisqacha обзор qilib berishga va narx navoni tanishtirishga harakat qilamiz. Bizda hozir aksiya ketyapti. 78 mingga 1+1 Turkiya mahsuloti, yetish порошок i. 3 kilo. Ha, 3 kilo. 1+1 78 mingga 6 kilo to'g'ri kelyapti. Турецкий mahsulot. Yana qanaqa mahsulotlaringiz bor, aka? Bundan arzonroq mahsulotimiz bor bizada. Mana, ko'rishinglar mumkin, gellarimiz bor. Xitoyniki Elclean bo'ladi. Aka, bunisi 2 kiloyu. Bu 2 kilo bo'lgani bilan 50 ta стирка ga yetadi. Mana shu bittasi 50 taga. Nechi pul buni narxi? 36 100 so'mdan bor. Zavod narxidan beryapmiz. Bizada mana Pro washlarimiz bor, Antabakpiri bor, ABC bor, Eron Persil bor. Va undan tashqari CEO Turkiya, original Turkiya mahsulotlari bor. Hammasini tanishtiramiz desak, xullas, vaqt yetmaydi. Shunaqa. Arzon omborga kelib turib, o'zinglar yana narx navo bilan tanishib olsanglar bo'ladi. Хотя бы mashina olib ketsanglar bo'ladi manimcha, chunki 36 mingga 50 marta kir yuvish vositasi desa ham bo'laveradi. Kelib bemalol arzon ombordan foydali xarid qilib ketaverasizlar.